ده كلينمز رايفانا بانو كيش كنا كلر جان تبريك لاب توي سو كلر يعني كي عزيز إنسان ما سكمل دينا كي بس خمدة زلف مر أنا جون مزنا ألبتة مراش ده كيرولي شكرا كلر جان تو نفر فار جان لر نمر دان كلر لاي مس كيرولي سوغلا مانا شو إنسان ما سكين تايو فور سينج اگر ملان نباشد تیار ها یا خرسه که بلن زنین مرحمت زلال بانو مرحمت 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 جمعی که آدم لد خاندانگه بخت اقبال کلترسن بگنگ اخشام اچک دلرنگ دل زبانگه شکر بال کلترسن بگنگ اخشام حال توی کور مگن خاندانگه کرکم تنتنه یو توی بلزون کبراق به فرزند ایالن خاندانگه چقلاو یغسه ین رسن تیز را کچه عرز لشم قلگن کلنلر کچه رم سرسن قینانه سدن مونیس و موتبر قینانه سنه اصلو کم کرمسن از آنه سدن دیم السلام علیکم من اشو فیزلی بازم گفت که یغلب ترکن عزیز قدر بلند آتا جانلرمز میخربان آنه جانلرمز
latofatli dilbar aziz kelinjonlar va opajonlarimiz, biz Zilo va Pozdravleniya jamoasi ayni damda o'zlarining baxtli ayyomlarini, shukrona kunlarini, visol oqshomlarini nishonlayotgan yaniki kuyovimiz Muhammadali va chiroyli kelinimiz Rayhonani bodini bugungi nikoh oqshomlari bilan chin qalbimizdan tabriklagan holatda Gulroz to'yona qarsaklaringiz bilan bugungi to'y sohiblari yaniki Kamoliddin otajonimiz va Zulxumor onajonimizni lutfan yonimizga chorlab qolamiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum deymiz. Bugungi mana shunday shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Bugun biz sizni 4 nafar farzandlaringiz bilaningiz nomidan tabriklayapmiz. Muborak bo'lsin deymiz. Alloh ham mana shunday chiroyli kunni o'zini suygan bandalariga hadya etar ekan, bugun mana shunday bejirim oqshomga farzandlaringiz sharafiga yozilgan dasturxon atrofida jamiki aziz mehribonlaringiz bir niyat ila qo'l ochib turgan ekan, inshaalloh barcha qilayotgan niyatlar ikki baxtli yoshlarimiz nomiga sharafiga bo'lsin deymiz va albatta yoshlarimizga faqat Allohimizdan baxt, omad, hayotda nima bo'lishidan qat'iy nazar o'zaro tushunish, mehr oqibat sizlarni tark etmasin va sizlarga solih va soliha farzandlarni Allohim ato etishini chin dildan istaymiz. Aziz otajonlarimiz, onajonimiz muborak bo'lsin deymiz. Ikki tomon qudachilik rishtalaringiz abadiy bo'lsin, ko'z tegmasin deymiz va albatta mana shu farzandlaringiz nomlaridan sizni tabriklayotgan ekanman chin qalbimdan. Qalbimizdagi eng go'zal tutdagi jamiki toza niyatlarini sizga yo'llaymiz. Bozor tushing, oling 4 ta non, yon ko'tarsa pista bodomlar. Bunda sizga eng aziz inson ota-onangizni yo'qlang odamlar. Demak, dunyo qo'limdan tutgan, qo'limdan emas, yo'limdan tutgan, dunyoni bir chetga qo'yib sizni kutgan ota-onangizni yo'qlang odamlar. G'animat bo'ling har bir onini. So'nggi damda pushaymon bo'lib yurmang. Axir sizga bergan-ku butun jonini ota-onangizni yo'qlang odamlar. Ko'p emas, ko'p emas, bir soat vaqtingizni ota-onangizga ajratib qo'ying. Mayli cho'ntagingiz ko'tarmasa ham ota-onangizni bir kun yo'qlab qo'ying. Borligingizga shukrona aytamiz. Otajonimiz, onajonlarimiz dunyoga keltirib mana shunday ulug' kungacha yetib kelgan farzandingizni bugun baxtiyor kunlarini ko'rib turibsiz. Inshaalloh kelasi yil bag'irlarda jajjigina, shiringina asal mevalaringizni olishni ham Allohdan tilab so'rab qolamiz va aynan mana shu farzandlar nomida otajonimiz uchun ushbu buyuk sovg'a Qur'oni Karim va mehribon volidamiz uchun mana shu chiroyli guldastani taqdim etamiz. Marhamat. Albatta bugun yana bir asalimiz, ya'niki qo'shaloq tantanali to'y desa ham bo'ladi. Sababi bugun Islomjon asal ukamizni ham xatna to'ylari ekan. Aynan mana shu asalimizni ham bugungi shukrona kuni bilan chin qalbimizdan tabriklab, Islomjonning ota-onalariga esa Allohimdan faqat baxt, omad, farzandingiz sizlarga munosib farzand bo'lsin. Iymon, vijdon hech qachon farzandingizni tark etmasin. Men seni dunyoga keltirgan mahal Allohdan so'radim. Faqat iymon bo'lajon. Yurgan yo'lingda pok niyat ila senga jonimni berdim bolajon. O'zgalarga yordam qo'lin cho'zgin. Mayli menga o'xshamasang ham otang kabi bo'lgin. Men seni dunyoga keltirgan mahal senga rizq so'radim. Aziz bolajon, xatna to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Mana shu Islomjon assalomu alaykum jonimizni shu bilan birgalikda yana bir aziz insonimiz Hoji onajonimizni ham yonimizga chorlab qolamiz. Qani o'zlari? Assalomu
ko'zlari doimo mehriga to'lgan. Boshimda bor hoji onam meni har bir aytgan duolarida millionlab farishta qo'ngan. Bir og'iz jonim bolam desa bas, dunyolar kaftimda turgan. Meni shunday malak yuzli hoji onam bor. Millionlab duolari tengsiz baxtiyor aziz onajonimiz. Hoji onam mehribongina farishta yuzligim muborak bo'lsin. Bugungi shukrona kunlar. Qarang, bugun qanday chiroyli kunda o'zingiz bosh bo'lib turibsiz. Har mahal mana shunday chiroyli kunlarda bo'lishingizni chin dildan istaymiz. Aynan sizni mehribon aziz insoningiz, ya'ni kim Faridun akajonim nomlaridan sizga bir chiroyli sovg'ani taqdim etmoqchimiz. Boshingiz egilsin, joynamoz ustiga. Qur'on, Qur'onning duolari tilingiz ostida. Sizni Robbim asrasin yurgan yo'lingizda. Mehribon, xushsabon hoji onam bor deya marhamat, joynamozni ham to'yona qarsaklar bilan topshiramiz. Muhabbat gül açıptı. Allah sizge çiftlaşmaklık nasip etsin, soçıptı. Bu nasiba mukaddesdir, mutabardır, oluqdır. Onu oluq bilgenlerge baxt eşigini açıptı. Şunday oluq ayyom kunu birleşipti yolingiz. Siz daima ota ona hizmatida bo'lingiz deya bugun mana shunday ulug' kunda azizimiz, yana kim mehmonimiz, kiyovimiz Muhammad Ali ikkimizni ham bugun tug'ilgan kunlar ekan. Chiroyli qarsaklar bo'lsin sizga. Iloho har doim mana shunday ulug' qo'shaloq qo'shaloq bayramlar sizlarni yo'qlab qolsin. Muhimi unutmang, oltin baxtga erishish uchun hech qachon bir-biringizni mehringizni ayamang. Hayotda nima bo'lishidan qat'iy nazar, o'zaro hurmatingizni yo'qotmang. Shundagina haqiqiy oltin baxtga ega bo'lasizlar va sizlarni eng aziz insonlaringiz ota-onangiz oldida bosh eging. Azizimiz, mehribon singlimiz, sizga ham bugungi mana shunday chiroyli kun muborak bo'lsin. Siz suygan yoringizni, ota-onasini suying, mehr bering. Shundagina oltin baxtga ega bo'lasiz deya yana bir bor mana shunday ulug' kunlar muborak bo'lsin, tantanali to'ylaringiz muborak bo'lsin deya sizlarga chin dildan o'zimning jamoam nomidan ham baxt, omad, ota-onamizga esa uzoq umr tilaymiz, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Yaxshi kunlarda har doim Zero va Pazralini jamoasi sizlarning xizmatingizda deya marhamat. Bu unutilmas kunimizni esda qolarli bo'lishi uchun barchangizni esdalikka rasmga chaqiraman. Tavassum sizlarni tark etmasin. Rahmat.